Hey yo, hammaga salom. Siz bilan oilaviy kanal Rezif Movies va bugun devlarni bo'ysundirgan Jack filmini qisqacha sharhlab beramiz. Ha aytgancha, bizni mehnatimizni opisiyanadagi va kommentariyadagi tirikchilik sayti orqali qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Shunchaki yuragingizdan chiqargan summangizni bizga donat qiling va izoh qoldirsangiz, yangi filmlarda sizni izohingizni o'qib eshittiramiz. Agar bunga imkoniyatingiz bo'lmasa, shunchaki kanalga obuna bo'lib, videoga like bossangiz ham bundan juda xursand bo'lamiz. Qani boshladik. Qishloq bolasi Jack bolaligidan gigantlardan qo'rqadi. Uning ular haqida kitobi ham bor. Afsonaga ko'ra, juda qadimda rohiblar urug' ekishgan. U urug'lardan ulkan navda o'sib chiqqan. Rohiblar shu navda bo'ylab tepaga chiqishgan, lekin tepada ularni yovuz gigantlar kutib turardi. Gigantlar pastga tushib, odamlarni talon-taroj qila boshlagan. Hatto ularni yeyishga ham ulgurishgan. Ayyor rohiblar gigantlardan birining yuragini sug'urib olib, sehr yordamida undan sehrli toj yasashgan. Shu toj yordamida o'sha davrdagi qirol Erik gigantlarni boshqara olgan. U ularni yana yuqoriga qaytarib yuborgan. Keyin novdalarni kesishgan, qirolni esa toj va bir nechta loviya bilan birga dafn qilishgan. Shundan beri gigantlar yana pastga tushib, odamlardan qasos olishni orzu qilib yurardi. Hozir esa hamma buni oddiy ertak deb o'ylaydi. Xuddi shunday ertakni qirolicha qizi Izabelga o'qib bergan edi. Shundan beri 10 yil o'tdi. Jackning otasi vafot etgan. Amaksi esa uni ot va aravani sotish uchun shaharga yuboradi. Shaharda Jack avval pakanalar teatriga kiradi. U yerda chiroyli qizni ko'rib qoladi. Lekin u qizga boshqalar ham ko'z tikkan edi. Mast erkaklar unga tegajog'lik qilardi. Jack qizni himoya qiladi, lekin o'zi ham kaltagi edi. Yana kaltaklanishi mumkin edi, lekin shu payt qirol gvardiyasi keladi. Ma'lum bo'lishicha, bu qiz oddiy qiz emas, malika Izabella edi. Uni darhol saroyga olib ketishadi. Jack esa aravasi o'g'irlanganligini bilib qoladi. Qirolning maslahatchisi Lord Roderick u Izabelga uylanmoqchi. U shubhali rohibni ko'rib qoladi. Ma'lum bo'lishicha, rohib uni uxlatib ketgan. Aslida esa Roderick o'zi oldin qirol Erikning qabristonini talon-taroj qilib, tojni olgan edi. Shu payt buyruq beradi. Shahar darvozalarini yopinglar, rohibni ushlanglar. Rohib tuzoqqa tushganligini tushunadi. Shunda u Jackni ko'rib qoladi va uni aldab, otni bir hovuch lovaga almashtiradi. Laqma Jack esa rozi bo'ladi. Rohib eslatadi, faqat ularni nam qilma va oq otga minib ketib qoladi. Lekin u qochib qutula olmaydi va qo'lga tushadi. Jackning amaksi esa shokda. U arava va otni loviyaga almashgan edi. U loviyalarni yerga uloqtiradi. Bittasi pol ostiga tushib ketadi. Bu paytda qirol ham qizini qo'ydi. Izabella Roderickga turmushga chiqishni istamaydi. Axir u qizdan ancha katta. Qolaversa unga saroydan chiqish ham taqiqlangan. Lekin o'sha kecha u baribir qochib ketadi. Yomg'irda yashirincha saroyni tark etadi. Rohibni esa qiynashadi. Lekin u loviyalar haqida hech narsa aytmaydi. Oxiri Roderick uni o'ldiradi. Izabella esa yomg'irda adashib qoladi. Yaqin uyga kiradi. Omadi keladi. Bu Jackning uyi edi. Shunda qizni omadi keldimi yo Jacknimi? Ha mayli. U o'zini yashirmoqchi bo'ladi, lekin Jack darrov uni tanib qoladi. "Bugun meni himoya qilganing uchun rahmat", deydi u. Bu paytda esa yomg'ir lovalarni nam qilish u yoqda tursin, shalabbo qilib bo'lgandi. Birinchi bo'lib mushuk nimadir noto'g'ri ekanligini sezadi. Keyingi lahzada ulkan novda osmonga ko'tarila boshlaydi. Xuddi bolalikdagi ertakdek. Malika uy ichida qolib ketadi va novda uni yuqoriga olib chiqa boshlaydi. Jack uni qutqarishga harakat qiladi, lekin pastga sirg'alib tushadi. U o'ziga kelganda atrofda qirol va gvardiya turardi. Jack hammasini tushuntiradi. Novda uyini va malikani olib ketganligini aytadi. Ritsarlarga buyruq beriladi. Tepaga chiqib malikani qaytarish. Jack ham ular bilan birga chiqadi. Roderick ham boradi. Gvardiya sardori Elmondon va uning do'sti Jackni masxara qiladi. "Malikaga ko'z tikma, senga baribir nasib qilmaydi", deb kulishadi.
Kechasi kuchli yomg'ir yog'adi. Ba'zi odamlar sirg'alib tushib ketadi va arqonga osilib qoladi. Rodrik esa arqonni kesishni buyuradi va uning odami darrov buyruqni bajaradi. Natijada otryadning yarmi pastga qulab tushadi. Ertalab uyg'ongan Jek gigantlarning tosh boshlarini va o'z uyini ko'radi. U ulkan plato chetida osilib turardi. Elmondon malikaning izlarini topadi va jamoani oldinga boshlaydi. Rodrik va uning jirkan sherigi Jekni siquvga oladi. U Jekda yana loviyalar borligini tushunadi va ularni tortib oladi. Lekin Jek bitta loviyani yashirib qolishga ulguradi. Pastda esa novda yonida chodirlar shaharchasi qurilgan. Yerda 6 ta jasad yotardi. Ular tasodifan novdadan tushib ketgandek. Jek g'orda o'z kitobini topadi. Demak, malika shu yerda bo'lgan. Singan shoxlarga qarab uni gigant olib ketganligini tushunadi. Guruh ikkiga bo'linadi. Elmondon qo'ylarni ko'rib, ularni tutib yeyishni taklif qiladi. Lekin odamlar o'zlari o'ljaga aylanadi. Bir yigit va Jek gigant tuzog'iga tushib qolishadi. Oxirgi lahzada ular qochishga muvaffaq bo'lishadi. Yigitcha daraxt ortiga yashirinadi. Bizni qahramonimiz Jek esa suvga sho'ng'ib nafasini ushlab yotadi. Gigant qo'zichoqning boshini uzib tashlaydi. Keyin boyagi yigitchani ko'rib qoladi. U qochishga urinadi, lekin gigant uni darrov ushlab olib ketadi. Elmondon ham hujum qiladi, lekin gigant uni ham tepib ushlab oladi. Ikki kishini pishirib yeyish bir kishidan yaxshi. Bu paytda xudbin Rodrik jarlik chetiga yetib keladi. Unga halol berayotgan odamni shunchaki pastga uloqtiradi. Qiziq, odamlar nega o'lishdan oldin buncha baqirishadi? Rodrik ham tushib ketishi mumkin edi, lekin tojni chiqarib qoladi. Toj darrov porlay boshlaydi. Bu paytda Jek gigantlar g'orini topadi. Malika qafasda va uni so'roq qilishmoqda. Bosh gigant boshqa odamlar qayerdaligini bilmoqchi. U malikaning qirol Erik avlodi ekanligini hididan taniydi. Chunki u va boshqa gigantlar 100 yillar oldin ham hujum qilgan. Bu yerga asir olingan gvardiyachilar ham olib kelinadi. Jekning sherigi yigitcha juda o'jarlik qiladi va boshi kesiladi. Triklar kattasi uni yamlamay yutadi. Malikani esa boshqa gigant yemoqchi bo'ladi. Lekin shu payt Rodrik sehrli tojni kiyib hamma gigantlarga hukmronlik qila boshlaydi. U bosh gigantni tiz cho'ktiradi va suyaklardan yasalgan taxtga chiqadi. Rodrik gigantlar yordamida butun qirollikni, keyin esa dunyoni egallamoqchi. Bu uning asli rejasi edi. Elmondonni oshxonaga olib borishadi. Gigant oshpaz uni tayyorlay boshlaydi. Avval zakuska sifatida o'z balg'amini yeydi, keyin ritsarni xamirga o'rab qo'yadi. Yonida boshqa hayvonlar ham bor. Ularni ham pishirmoqchi. Jek yordamga keladi, lekin kechikadi. Oshpaz ularni shish bilan teshib qo'yadi. Elmondonning baxtiga shish tanasiga tegmaydi, lekin uni tiriklay pechga pishirmoqchi. Gigant chalg'ib qoladi. Jek shu payt imkoniyatdan foydalanib oshpazni pichoqlaydi. Gigant vahimaga tushib o'zini o'zi yana pichoqlab yuboradi. Shu tariqa Jek gigantni o'ldiradi. Pastda esa odamlar katta lager qurib, bayramdek muhit yaratishgan. Qirol ikkilanmoqda, navdani kessinmi yoki qizini qutqarilishini kutsinmi. Yuqorida Rodrik asirlar qochganligini biladi. U ularni tutish uchun faqat bitta gigantni yuboradi. U gigant pastni qo'riqlash kerak edi, lekin uxlab qoladi. Jek asalari uyasini olib, uni gigant ichiga qo'yib yuboradi. Gigant uyg'onib shlemni yechadi. U jarlik chetida turardi va bitta asalari uni pastga tushirib yuboradi. Endi uchalasi pastga tushishi mumkin. Lekin Elmondon qolib, Rodrikdan qasos olishni xohlaydi. Pastda rohiblar ibodat qilmoqda va ularga osmondan sovg'a tushadi, ya'ni gigant. U hammani ezib tashlaydi. Qirol qaror qiladi. Qirollik qizidan muhimroq va novdani kesishni buyuradi. Izabella esa bundan bexabar pastga tushib kelmoqda.
Boshqa devlar esa novda o'sib chiqqan joyga ertasi kuni yetib kelishadi. Roderick pastga qarayman degan payt va aynan shu yerda uni Elmondon kutib turardi. U xoin ustiga pichoq bilan tashlanadi va ikkalasi birga g'orga qulab tushadi. Gigantlar darrov bu kichkina zolimdan qutulmoqchi bo'lib, g'orni toshlar bilan to'sib tashlay boshlaydi. Jang paytida ma'lum bo'ladi. Gvardiya kapitani qarigan amaldordan kuchsizroq. Roderick uni deyarli pichoqlab o'ldiradi. Yaxshiyamki suv ichida pichoq oqib ketadi va Elmondon og'zi bilan hujum qiladi. Bir lahzada kapitan yana yutqazadi va jarlik ustida osilib qoladi. Roderick uning barmoqlaridan ozod bo'lishni boshlaydi, lekin Elmondon qandaydir tarzda uni narigi dunyoga ravona qiladi. Roderick oxirgi kuchi bilan gigantlar tomonga sudraladi va o'sha yerda halok bo'ladi. Phelan tojni olib uni barmog'iga uzuq qilib taqadi va endi hamma unga bo'ysunadi. Bu paytda Malika va Jek deyarli pastga tushib ulgurgan edi, lekin novda allaqachon shikastlangan bo'lib qulab tushadi va ko'plab odamlarni o'ldiradi. Bu haqiqiy falokatga aylanadi. Elmondon ham oxirgi paytda sakrab pastga tushadi. Jek esa Tarzan kabi linadan tushib somon ustiga yumshoq qo'nadi. Ulkan novda saroy yoniga qulaydi. Qirol xafa bo'ladi, lekin xafalik uzoqqa cho'zilmaydi. Jek uning qizini sog' salomat qaytaradi. Mukofot sifatida unga kichik oltin xalta ham berishadi. Shundan keyin ularning yo'llari ajralishi kerak edi, lekin voqealar hali tugamagan edi. Phelan loviya solingan xaltani ko'rib qoladi. U darrov ularni suvga tashlaydi. Natijada yana 5 ta ulkan novda o'sib chiqadi. Gigantlar ularni arqon sifatida ishlatmoqchi. Eng oxiri Jek lagerdan ketayotgan edi. U birinchi bo'lib yangi hujumni sezadi. Yaxshiyamki yonida oq oti bor edi. Shuning uchun u qirolni ogohlantirishga shoshiladi. Lekin gigantlar tez yetib kelib, ko'p odamlarni o'ldira boshlaydi. Saroyda himoyaga tayyorgarlik boshlanadi. Xandaqqa smola qo'yib, yoqib yuborishadi. Hamma ichkariga kiradi, faqat Jek qoladi. Ko'prikni ko'tarishadi. Jekni yana oq oti qutqaradi. Devlarni boshqarayotgan Phelanga esa o'qlar tegib, yonayotgan smolaga tushib ketadi. Lekin ikki boshli gigant tirik qolib yer osti yo'llari orqali kiradi. Qolgan gigantlar esa saroyga hujum qilishmoqda. Ular ilgaklar bilan ko'prikni tushirmoqchi bo'lishadi. Malika va Jek yashirin yo'ldan mayoq tomon yo'l olishadi. Boshqa qirolliklarni ogohlantirish maqsadida. Gigantlar esa juda och edi. Ular odamlarni yeyishni xohlaydi. Ular yonayotgan daraxtlarni saroyga uloqtiradi. Shu payt Phelan yer ostidan chiqib taxt zaliga kiradi. Jang qiziydi. Odamlar deyarli yutqazayotgan edi. Lekin katapultalar ishga tushadi va ko'plab gigantlarni urib tushiradi. Gigantlar ham anoyi emas. Bir baquvvat gigant ragatka orqali katapultani vayron qiladi. Ikkinchi gigant ham katta bolg'asi bilan boshqa katapultani xullas buzib tashlaydi. Boshqa tarafda esa Malika yashirinadi, lekin gigant uning hidini sezadi. Yana qochishadi. Oxiri Phelan ularni ushlab oladi. Havodan hujum qilgan Jekni Phelan boshqa qo'li bilan ushlab qoladi. Sen yana kimsan? Men Jekman. Phelan Jekni yutmoqchi bo'ladi, lekin Jek oxirgi loviyani uning og'ziga tashlaydi. Ichidan novda o'sib chiqa boshlaydi va gigantni parchalab yuboradi. Bu paytda odamlar deyarli yutqazayotgan edi. Gigantlar ularni ezib tashlashmoqchi bo'ladi. Ana u bahaybat badbashara gigant hovliga va nihoyat qadam bosadi. Lekin yana bir novda paydo bo'lib, bu safar butun saroyni vayron qiladi. Shu payt barcha gigantlar tiz cho'kadi, chunki Jek tojni boshiga kiygan edi. U gigantlarga buyruq beradi. Hammasi yuqoriga qaytsin. Qirol xursand bo'lib, qizni oddiy Jekka turmushga berishga rozi bo'ladi. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, ular baxtli va saodatli hayot kechirishadi. Xullas yillar o'tib qirol Erikning tojini bezab muzeyga qo'yishadi. Bir bolakay Rodri toj yoniga to'xtaydi. U xoin Roderikning avlodi edi.
va u ham gigantlar bilan bog'liq yangi yomon reja tuzayotganga o'xshaydi. Jek va loviya poyasi bir nechta versiyalari bor. Bu versiyasida gigantlar ya'ni devlar yomon qilib ko'rsatilgan va yana bir versiyasi bor, unda esa gigantlar yaxshi qilib ko'rsatilgan. Har ikkalasi ham o'ziga mos ssenariyga va o'ziga mos xullas atmosferaga ega. Har ikkalasini ham ko'rishni tavsiya beraman. Bizda esa hozircha shu. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, 1000 so'm bo'lsa ham donat qilsangiz biz bundan bag'oyatda xursand bo'lardik. Salomat bo'ling.